Bunun zabon şiva da örgüt Bağlı da bol miva da örgüt Babaları dua ki bolsa Yigitleri laçını bürgüt Çürün zabon şiva da örgüt Bağlı da bol miva da örgüt Babaları dua ki bolsa Yigitleri laçını bürgüt Assalomu alaykum Biz tomonlarda ko'rsatuvni bu yil biz Urgut tumanidan tayyorlashga jazm etdik va sizni ham yo'l-yo'lakay zangori ekran orqali Urgut tomon sayohatga chorlaymiz. Qani ketdik. Ularmon tadbirkorlar u savdogarlar makoni Urgut. Buloqlari har dardga davo. Qo'shni zuri Ismoil bobo. Shukrlarga yetkazdi Xudo. Navruzini navos Urgut. Shirin zabon shivali Urgut. Bog'da bol mevali Urgut. Bobolari duo ki bo'lsa, yigitlari lochini burgut. Sizlar aytganda mana ku mana giyolardan shu eshkin mana shu eshkinlar eng giyolar terpir edi. Hamma narsa bor. Ko'ringizlar qani xush kelibsizlar. Mana bu kadidan tayyorlangan qarab ketyapmiz tog' manzarasi. Zero, biz tomonlardan ko'rsatuvning keyingi soni siz tomonlardan bo'lishi mumkin. Biz siz tomon yo'lga chiqdik. Bo'pti, olamizga.